Mənə qanaqa rol verəsən? Casting direktoru, serial rejissoru sifatida sizga fidoi bir rahbar rolini beramiz. Biz bu orqali bir vatanparvarlik timsolini yaratishga harakat qilamiz. Shunday holat bo'ladiki, bir Yulduz Palanchiyeva degan xonandani o'sha o'zi ishlab turgan, rahbarlik qilayotgan filarmoniyaga xonandalikka taklif qilishadi va o'shani juda iliq kutib olishadi, yuqoridan ham tavsiya berishadi. Lekin siz uni ishdan bo'shatib yuborasiz, hayda yuborasiz. Nimaga ishdan bo'shatding deb qo'ng'iroqlar bo'ladi, chaqiruvlar bo'ladi sizga. Aytasizki, bu 50 yoshidan keyin o'sha shogird tayyorlamasdan chet elga ketishni mo'ljallab qo'ygan ekan. Menga shu yerda ishlab, o'zi ham bir tajriba orttirib, kelajakda keyin 50 yoshga oshgandan keyin tajribalarini o'rtoqlashadigan odam kerak deysiz. Keyin Munisa degan tiqadi uni o'rniga, yana buni ham olishingiz kerak deydi. Bu ham eri chet elga ketarkan, u bilan qo'shilib chet elga ketadigan ayol ekan. Bizga kelajakda shogirdlar yetishtirib beradigan fidoi xodimlar kerak deb Munisani ham Yulduzni ham bo'shatib yuborasiz, chunki ikkalasining ham eri chet ellik bo'ladi-da. Umuman bir vatanga hissa qo'shmaydigan odamlar bo'ladi. Siz mana shu prinsipda turasiz, oxirgacha kurashasiz. Keyin sizni ishdan bo'shatishga to'g'ri keladi. Assalomu alaykum.